Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Sardor Bekov YouTube kanaldasiz. 7-avgust 2022 yil haftaning yakshanba kuni bilan Nasaf avtomobil bozor. Prosta toza. Narxi uberchasiz-ku, detalga kirmayapti. Bo'ldi. Narxi 47 bilan deymiz, hamma bor. 47 ham bor. Bermagan joyi sotmagansiz. 42 ga bermadim. 42 ga ko'rdim. Variant ajdan yo'q. Bo'lar, kelishamiz. Kelishamiz. Nomer berib qo'ying menga. Do'stlar, obunachilar, 2001 navbatdagi Tico bilan ko'rib birga ishlab o'tamiz. Gaz tabletka ham propan. Propan. Xo'p, propan tabletka. İşonch bor ekanmi? 100% garanti. Olsinlar, foydalansinlar, gap yo'q, 100% garanti ekan. Savdogarga mashina narsalarni zakaz qildik. O'z vaqtida yetib keldi. Shaniylar. Tukan bu yo'q edi oldin. Hozir mana 2 oyda shunchalik. Chiqarib olsa gapangiz. Bitta zakaz qabul qilding. Mana yetib keldi. 3 kunda yetib keldi pochta bilan. Oqdog'dan dorilar bor ekan. 3 oldin boshladim, hozir oqdog'lar yo'q. Yaxshi cho'tdik. Mana Moskvadagi ofisimiz bu. Moskvadagi Sankt-Peterburgda ofislarimiz bor. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Sardor Bekov YouTube kanaldasiz. 7-avgust 2022 yil haftaning yakshanba kuni bilan Nasaf avtomobil bozori, Qarshi mashina bozoridamiz do'stlar. Matiz Tico qatoridan bir qism qilib qo'ldan kelgancha egasi ruxsat berganlarni tushirishga harakat qilamiz. Ajoyib bir videorolik bo'ladi. Akalar, yoqsa videorolikimiz yoqsa bitta like bilan qo'llaysizlar. Kim mehmon bo'lsa kanalda 70-80% dan bes podpiska obunasi bizni kuzatmoqda. Obuna bo'linglar, qo'ng'iroqchani yoqinglar. Shunda biz chiqarib o'rayotgan yangi videoroliklarni o'tkazmasdan ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Bitta like podpishk uchun. Xo'p, 2013 sportchilik Damas Matiz bilan boshlaymiz. Xo'p, qo'ldan kelgancha charm qobalonlar qo'yilgan. Ekonomichni siz so'ragan o'sha 3 porshin emas, eng shuni ko'p qiziqishadi. Salondan chiqqandan beri mana benzinga yurgan mashina. Gaz ko'rmagan. Prostoy varianti. Prostoy varianti. Bu eng ekonomichisi mana shu bo'ladi-da xullas. 82000 o'zi halol yurgan. 82000 probegda. Marhamat. Tiniq matizchi. Ko'rib turasizlar. Ichlar ideal turibdi. Tomonlar ham ochib qo'ygan, ko'rib bemalol. Qayerdagi mashinaga? Qarshini mashina. Shahardagi mashinasi. Shunday. Bir qo'limdan yana. Alqalar uchun tushmagan, kesilmagan. Ha, bloger. Faqat betonga. Kraska? Kraska topdi. Kraska toza. Narxi uberchasiz-ku, detalga kirmayapti. Bo'ldi. Narxi 47 bilan deymiz, hamma bor. 47 ham bor. Bermagan joyi sotmagansiz. 42 ga bermadim. 42 ga ko'rdim. Variant ajdan yo'q. Bo'lar, kelishamiz. Kelishamiz. Nomer berib qo'ying menga. 93lik. 93lik. 893. 893. 74. 77. 74, 77. Sog' bo'ling, charchamang. Bozor izlasin aka. Ko'ringlar akalar, nomerni qo'ydik. Qiziqqanlar savdolashib ko'rasizlar. Marhamat, davom etamiz biz. Xo'p, 2008 Matiz. Yili pas hamyon bob bilan so'raganlar uchun. Xo'p, propan bor. Probegi nechta ekan buni? 268000. Marhamat, Matiz so'raganlar. Motor qada o'yla qanday akalar? Xarajat yo'q mashinada odamiz. Qayerdagi mashinaga? Shaharda mashinasi. Traska? Nechi foizda deymiz endi? Sepilgan joy bor. 30% traska deymiz. Suyak? Qancha narx? 38 ozgina kelgan. Kami bor. Qanchani ko'rdi aka, bermagansiz qancha bo'ldi? 31.5. Yo'q, 31.5. Variant ajdan yo'q. Yo'q. Nomeringiz? 93. 233. 83. 28. 85. Charchamanglar akalar, huzurlaringiz bo'lsin. Marhamat, obunachilar, ko'ringlar, kelishtirib beriladi. Akamizni nomeri ekranda. Marhamat. Sotilibdimi bu? Tiko chiqarib ko'raylikchi. Assalomu alaykum akalar, sotildimi akalar? Nataskadami? Nataskadami.
Satıldı mı gele? Hangi gittiğinde bu? 19 yıl. 2001. 19 milyonga tiklo satılıp çıkıp gitti yaptı. 19 milyonga karşıdan tiklo. Hop, realni narx. Bugün acayip video rolik bo'ladi. Devam etsin. Hop, Matiz bilan devam etamiz. 2009 Matiz best ishqi bozor uchun. Tur porchilik Matiz so'raganlar uchun ko'ringlar. Propan gazi bor, tur porchin, lux gidravlika konditsioner. Hop, o'yinlar knopkada. Assalomu alaykum aka. 250 5000 sizlarga Chexol Poly Krizin. Qayerdagi mashina aka? Beshkindagi. Qarshi Beshkin. Bunda kraska qanday ekan aka? Kraskasi bor. Endi men sotib oldim unda aka. Hozir dehqonchilik o'zida, ha? Bo'ldi, bo'ldi. Tekshirsin, xullas ko'rsin, ma'qul kelsa savdosini qilsin. Qancha so'rayapmiz aka narxda? 40 deyapmiz. Kami bor? Kam bor. Qanchani ko'rdi bermaganingiz uydan? 36ga. Yo'qmi? 36ga yo'qmi? Qancha qo'ysa endi? Shu 36 dan teparoqda. Ko'p emas lekin. Qadavoyda bo'lgan, Nexa ham zatlarda qo'yilgan. Bilmayman, bolalar yaxshi ekan. Euro diskda qo'yilgan. Qancha narxi? 36 taqilgani 37. 38. Berish niyat bo'lib bo'ldi. Nomeringizni berib qo'ying. 94. 294. 294. 34. 34. Charchamang, bozorga kelsin. Marhamat, ko'ringlar, savdosini qilib akamizda nomer ekranda. Davom etamiz. Navbatdagi Matiz do'stlar, 2002. Xo'p, propan gazi bor. 3 porshin prostoy ekanda bu. Keyin nechizlik? Prostoy 5 apripka qilingan. Bo'ldi, bo'ldi. Ha, bu tomonga taqib chiqilgan. 2 kuruk pravik, motor xadavoylar. Yaxshi? Uda. Qayerdagi aka mashina? Taqqa. Shaxs savdo mashinasi. Kraskasi? Kraska polni, assujet bo'lgan. Polni assujet bo'lgan, alishib, suyak. Butunmi? Suyagi chotki, hamma o'zidan ekan. Tekshirib ko'rishaversin, ha? Tekshiraversin, deyman. Qancha buni narxi? 30 deyapmiz. Kami bor? Kami bor. Bermagan joyda bo'lgandir. Bo'ldi. Qancha? 28 deyapmiz. 28 ko'rib qo'ydi, berilmadi. Variantajdan ketadimi aka? Variantajdan yo'q. Naqd. Nomeringizni berib qo'ying. 91 lik. 91 lik. 322. 322. 52 52. 52 52. Charchamang, bozorni bersin. Xo'p, ko'ringlar akalar. Nomerni oldik. Qiziq qallar savdolashib bemalol. Do'stlar, Tiko qatoriga o'tib oldik. Qo'ldan kelgancha egasi ruxsat berganlardan Tikolardan ham ko'rsatib tushirishga harakat qilamiz. Xo'p, 1996 Tiko bilan davom etamiz. Qo'ldan kelgancha mashinaning ma'lumotlarini birgalikda olib ko'rib o'tamiz. Tikoning ham ishqibozlari ko'p. Xo'p, yoqilg'i nimada aka bunda? Benzinda yuribdi Tiko. Motor xadovoylar qanday aka? Motor xadovoylar chiq, yog' yemaydi. Xadovoylar normal, zo'r emas xadovoylar, normal. Ishi yo'q xullas. Qayerdagi mashin? Shaxsabizniki. Shaxsabizniki. Qancha so'rab turamiz? Kraska qanday? Kraska pitnalari bor. Suyak butun. Suyak butun. Detal hammasi o'zidami? Qancha narxi? Telefonda qal. Bo'ldi aka. Narxini 20 deymiz, kelishtiramiz. Kami bor, bermagan joyingiz? Bermagan joyim 16. 16 ga yo'q. Variantajlari? Yo'q. Naqdiga. Nomeringizni berib qo'ying. 99lik. 99lik. 042. 042. 6003. 6003. Charchamang. Sovg'a edi, bozorga bersin. Tiko so'raganlar uchun marhamat. Ko'rsatib beradimi aka? Ko'ringlar, akamiz nomerini olib qo'ydik. Biz qarshidan davom etamiz. Havo anchagina issiq qo'ydi. Yil nechida aka? 1998 navbatdagi
Tiko bilan davom etamiz. Qo'ldan kelgancha egasidan ma'lumotlarni olib ko'rib o'tamiz. Propan gaz bor. Tabletka ham propan. Tabletka. Motor hadoylar qanday aka? Xarajatlar? Qayerda aka mashina? Biz chaqirdik. Qarshi eski shahar. Traskani necha foiz deymiz endi? 50-50 traska deymiz. Suyak butunmi suyak? Qancha narx aka? 17 kami bor. 17 kami bermagan joyingiz, sotmaganingiz? 15. 15 ga yo'q. Variant ajdaniya. Naqd. Nomer berib qo'ying. 91. 91. 639. 639. 0164. 0164. Charchamangiz, bozoringiz bersin. Xo'p, ko'ring. Ko'ringlar do'stlar. Ikki qatordan nomerni olib qo'ydik. Davom etamiz biz. Do'stlar, obunachilar, 2001 navbatdagi Tiko bilan ko'rib birga davom etamiz. Gaz, tabletka ham propan. Propan. Xo'p, propan tabletka. Motor hadoylar qanday? Xarajat? Xarajat yo'q bu taraflar. Qayerdagi aka mashina? Qarshi shaharda mashina. Marhamat, ishlari bilan to'liq ko'rishlaringiz mumkin. Suyagi butun, kraskani qanaqa deymiz? 10% detal hammasi bizda, suyagini butun deymiz, a? Qancha ekan buning narxi? Narxini ayting aka buni narxini. Narxi 25 dan kelishamiz. Kami bor, bermagan joyingiz? 18.5 berilman. 18.5. Xo'p. Shundan tepas telefon qilsan. 18.5 dan tepasda telefon qilsan. Variant ajdani? Yo'q, narx. Nomeringiz? 91-lik. 91-lik. 643. 643. 43 olmuş. 43 olmuş. Charchamang aka, bo'ldi, sog' bo'ling. Xo'p, ko'ringlar, nomerni oldik. Bemalol savdolashib ko'rasizlar akamizda nomer ekranda. Davom etamiz do'stlar. Navbatdagi 1998-yilda ishlab chiqarilgan Tiko'ni ko'ringlar. Ma'lumotlarni birgalikda so'rab bilib olamiz. Xo'p, benzin yoqilg'i. 98 motor hadoylar. Motor hadoy emas bo'lgan. Remonti bo'lgan. Xarajat yo'q. Yo'q. Qayerdagi aka mashina? Shahrisabz. Shahrisabz mashinasi. Suyak qanaqa mashinada? Detalda o'zgarish bo'lgan joyi bormi? Kraskami aytavering hamma ma'lumotlarni. Polni sepilgan, detal olishi ham qayerdadir? Detal hammasi. Qancha narxi? 22. 22 ham bor. Bermagan joyingiz qancha bo'ldi? 18. 18 ga yo'q. Variant ajdaniya? Nomeringizni berib qo'ying aka. 91. 91lik. 212. 212. 7596. 7596. Sog' bo'ling, charchamang. Bozoringizni bersin. Ko'ringlar, marhamat. Nomerni oldik. Savdosini qilib o'rasizlar.